Rahmat, baraka topinglar. 48 ta davlat ko'rib kelgan ukamizni ota onalar uchun shunaqa кухонный mebellarni qilib berdilar. Fasad qismi pakcho'p akrildan bo'lgan, korpusi российский МДФ dan bo'lgan, столешница lari турецкий МДФ bo'lgan. Mexanizmlarga keladigan bo'lsak, mexanizmlar hammasi доводчик bo'lgan. Videoni ko'ringlar, ishimizga yoqsa, bitta layk bosib qo'yinglar. بيوتنا واحرقوا أشجارنا، فجروا ديارنا وكذبوا أطفالنا وشاركوا Biza klientlarimizni xursand qilish uchun shunaqa сушилка larni qo'yib beramiz, mexanizmlarga официальный garantiya beramiz. Ko'pchilik hamma mebelchilarni срок ida olib kelib bermaydi deyishyotgandi. O'zlarini fikrlarini klientimizdan eshitamiz. Mana biza oldin zakaz qilgan edik, 20 kunga kelishuvdik, 20 kunda qilib beraman deb aytishuvdi. 18 kun bo'ldi. Mana, olib kelib, mana, o'rnatib berishdi. Hammasi четкий. Xudo xohlasa, ishlaridan mamnunmiz. Bemalol murojaat qilaveringlar. Срок da aytilgan vaqtdan oldinroq bo'ldi. Rahmat, baraka topinglar. Yaxshilik xizmat qilsin. Rahmat. Charchamang, aka. Rahmat. Salomat bo'ling. Ho'p.